kere bo'ldi. Qo'llar tushirilgan. O'z ustida Raks ochiq jang. Halakov bosim. Raqib qochgandek bo'ldi va hisob ochilmoqda. Holatni o'zgartiryapti. Zo'r Halakov qochdi. Hozircha zarbalardan chap bo'ldi. Va ikkinchi marotaba hisob ochilyapti. Halakov xotirjam tarzda nokdaunga uchratyapti ikkinchi marotaba raqibni. Boshqa hujum qilishadi. Tajribali sportchilar esa aynan tanada ochiq qolgan nuqtani vaqtida payqay olishadi. Bu safarchi hisob ochilmaydi. Abdumalik. Mana bu uchta ikkilik zarba. Bitta chap qo'lda tanaga, darhol o'ng qo'lda kross yuz qismiga. Va chap qo'lda zo'r qilib olish bo'ldi endi. Muddatida oldingi g'alaba. Ancha yaxshi ekan. Kuchli zarbalarni o'tkazib, muvozanatda qolyapti endi. Ochiqcha himoyaga o'tib ketdi va murabbiy ortga ochib tashladi. Bo'ldi. Bu safar murabbiylar xohlamadi jangni davom ettirishini. Tabriklaymiz do'stlar. Oltin medal navbatdagisi Abdumalik Xalakovda va oltinli yurishlar davom etyapti. Abdumalik Xalakov 23 yoshda Osiyo o'yinlari g'olibi bo'lyapti va